payg'ambar bashardir payg'ambar alayhissalomla alloh taoloning tanlangan saralangan elchilari bo'lishi bilan birga oddiy bashar farzandi hamdirlar bu haqiqat garchi ba'zi bir navbakorlarda turli fikrlar tug'diradigan bo'lsa ham ulkan ilohiy hikmatga molik narsadir alloh taolo isro surasida bu masalani quyidagicha muolaja qiladi ya'ni odamlarga hidoyat kelgan paytda iymon keltirishlaridan man qilgan narsa faqat olloh bashardan payg'ambar yuboradimi deyishlari bo'ldi odamlardagi bu noto'g'ri tasavvur odam bolasi alloh taolo huzurida naqadar oliy martabada ekanini tushunib yetmasliklaridan kelib chiqqandir alloh farishta va boshqa maxluqotlardan ko'ra odamni azizu mukarram qilib qo'yganini ba'zi odamlarning o'zlari anglab yetmas edilar agar odam allohning yo'lida yurib buyurgan ishlarini qilib qaytaganlaridan qaytsa farishtadan afzal bo'lishini ular idrok etmas edilar ular odam bolasi ichidan eng pok va sodiqlari tanlab olinib payg'ambar qilinishi barcha insoniyat uchun shan sharaf ekanini tushunmas edilar ular odam bolasi bilan farishtalarning xususiyatlarini farq eta olmasdan alloh bashardan payg'ambar yuboradimi deb ajablanishar edi. hamda o'zlariga o'xshagan basharga ergashishdan bosh tortib iymondan yuz o'girar edilar alloh taolo payg'ambar alayhissalomga ularning bu gaplariga javob berishni o'rgatib deydi sen agar yer yuzida farishtalar xotirjam yurganlarida ularga osmondan farishta payg'ambar tushirgan bo'lar edik deb ayt alloh barcha maxluqotlarni yaratgan zot sifatida ularga qanday narsa mos kelishini o'zi yaxshi biladi alloh odamlarni yaratgan zot sifatida ularga kimni payg'ambar qilib yuborishni yaxshi biladi yer yuzida xotirjam yashab yurganlar odamlar bo'lgani uchun ularga odamlarni payg'ambar qildi agar yer yuzida xotirjam yashab yurganlar farishtalar bo'lganida ularga osmondan farishta payg'ambar tushirgan bo'lar edi payg'ambar allohning elchisi bo'lishi bilan birga uning amr va nahiylarini o'z timsolida akslantirib shariat hukmlariga amal qilishda o'rnak bo'ladigan birinchi shaxs hamdir agar odamlarga farishta payg'ambar qilib yuborilsa va u shariat hukmlariga amal qilib ko'rsatsa payg'ambar oddiy odamdan bo'lmasligi kerakda degan nobokorlar birinchi bo'lib bu payg'ambar farishta shuning uchun shariat hukmlariga oson amal qiladi biz oddiy basharmiz uning qilganini qila olmaymiz degan bo'lar edilar payg'ambar oddiy bashardan chiqarilsa ular bunday davoni qila olmaydi